بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Büyük peygamberlerimizden Musa aleyhisselam kullardan bir kuni Alloh subhanahu va taologa: "Ey Rabbim, cennette menga kim qo'shni bo'lishligini menga bildirgin" deb so'radi. Rabbimiz azza va jalla Musa aleyhisselamga uning qo'shnisi bir yosh yigit bo'lishligini, hozir qaysidir bir qishloqda oddiy bir qassob ekanligini xabarini berdi. Tabiiyki azizlar, Musa alayhissalom buyuk bir payg'ambar. Tavrot kitobi mana shu zotga nozil bo'lgan. Mana shunday ulug' bir maqomdagi payg'ambar bo'lgan ulug' zot jannatda o'ziga kim qo'shni bo'lishligini so'rayapti-yu, va qo'shni bo'ladigan odam hozir tirik ekanligini bildi. Albatta buni ko'rgisi keladilar-da. Uni borib ko'ray, qaysi amali bilan u jannatga tushadi-yu, va qaysi amali uni payg'ambardek ulug' bir zotga qo'shni qiladi deb o'ylab qoldilar. Izlab borsalar, haqiqatda bir qishloqda u yigit qassobchilik qilar ekan. Uni oldida bir qancha vaqt ishlarini kuzatib Musa alayhisalom birga o'tirdilar. Go'shtlarini sotib bo'lgandan keyin ozginagina go'shtdan o'ziga nasiba oldida Musa alayhisalomni oldilariga chiqdi. Musa alayhisalom orqasidan poylab borib, uyiga yetib borganda u yigitdan iltimos qildiki, "Uyingizda Alloh uchun mehmon bo'lsam" dedi. Yigit, "Marhabo, xush kelibsiz" dedilar. Musa alayhisalom o'zlarini payg'ambar ekanliklarini aytmadilar. Musa alayhisalomni o'tkizib, yonlariga dasturxonni solib, taom pishirib kelgandan keyin qo'llariga idishlarga solingan taomni olib keldida, uyni bir burchagida yuqoriga ilib qo'yilgan bir savatchani oldi. Musa alayhisalom qarab turibdi, bir uzoqdan nimaligini ko'rmay hayron bo'ldilar. U savatchani ichidan kiyimlarni oldi, tozaladi, so'ng taomlardan olib o'zi og'zida solib chaynab bu yerdagi zotga ovqat yegizdi. Keyin bir oz duo qilib ilib qo'ydi yana joyiga. Qaytib kelgandan keyin Musa alayhisalom hayron bo'ldi. "Ey bolam, men hayronman. Alloh uchun mehmon bo'lib keldim. Taom pishirdingiz, lekin odatda taomni birinchi mehmonga berardi. Siz mana bu savatdagiga berdingiz. U nima edi? Men tushunmadim" dedi. Shunda u yigit, "Ey Allohning mehmoni" dedi. "Men sizni ranjitishlik niyatida emasman. Haqiqatda taomni birinchi sizga bermoqligim lozim edi, ammo tarka odat bo'ladi. Bu savatchada u nima edi? Deyatganingiz, bu meni onam bo'ladilar. Onamni yoshlari juda katta bo'lib, kichkinagina bo'lib qolganlar. Mana shu savatga solib ehtiyot qilaman. Xizmatkor olay desam, mablag'im yetmaydi. Onamni kelib o'zim tozalayman. Kiyimlarini mana ko'rdingiz, qarayman. Undan keyin o'sha taomda onamga xuddi men yoshligimda tishlarim yo'qlik mahalda qanday chaynab yegizgan bo'lsalar, mana shunday yumshatib onamga ovqat tegizaman. To onamga ovqat tegizib bo'lmagunimga qadar men ovqat yeyolmayman" dedi. Musa alayhisalom hayratlanib ketdilar. "Orqasidan duo qildingiz, bolam, nima deb duo qildingiz?" dedi. Shunda u yigit aytdiki, "Men duo qilmayman, amin deb turaman. Duoni onam qiladilar" dedi. "Nima deb duo qildi?" dedilar Musa alayhisalom. "Har safar men onamga ovqat yegizib, onamni parvarish qilganimdan keyin onam qo'llarini ochib, bolam, men sendan roziman. Ilohim, jannatga kirgin. Jannatda Musa payg'ambarga qo'shni bo'lgin" deb duo qiladi dedilar. Bu gapni eshitar ekan Musa alayhisalomning ko'zlariga yosh keldi. "Onangning duosi mustajab bo'libdi" dedilar. "Men o'sha Musa payg'ambar bo'laman. Sen menga jannatda qo'shni bo'lishingni Alloh menga bildirdi" dedilar. Azizlar, onaning duosi jannat darvozasi. Siz ham mana shunday qiling. Onangizga mehr ko'rsating. Taom yegizing, duosini oling, jannati bo'lib oling. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam, jannat onalarning oyog'i ostidadir deb bekorga aytmaganlar. Alloh hamma onasi borlarini mana shunday baxt bilan o'zi mukofotlagan bo'lsin.